Assalomu alaykum, hurmatli Chorva Media Uz kanali kuzatuvchilari, hurmatli obunachilarim. Bugun 2025-yilning 4 mayi, hafta kuniga yakshanba. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar chorva bozoridan bugungi video syomkamizni olib boramiz. Azizlar, mana yangilik Kattaqo'rg'on chorva bozorida mana навес lar qurilyapti mana. Juda ham zo'r o'zgarishlar, juda ham katta Kattaqo'rg'on chorva bozorida. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, подписаться, ya'ni obuna tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Instagram kanalimiz bor, Chorva Media Uz deb nomlangan Instagram kanalimizda tarozilardan olinganlarini ko'rib borasiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, подписаться, obuna bo'ling va mana shunday ko'rinishdagi layklarni tarsillatib ayamang. Qani, ketdik unda. Azizlar, boqma buqalardan boshlaymiz. Akalar, bo'ylari 1,20 atrofida. Narxini 19 million, 19 million aytilyapti narxi. Ana orqalari. Bozor so'radimi? Bozor 16 million so'ragan. Bozor 16 million so'ragan, egalaridan berilmagan. 16 ga qo'shilsa berib yuboriladi. Barakasini bersin. Mana yana bir buqamiz. Bo'ylari 1,20 plus. Aka, nechi pul? 22, 22 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi, aka? 17,5 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. 18 ga yaqinlashsa berib yuboradi. Barakasini bersin. Shular mana yana bir buqamiz. Bo'ylari 1,25 plus. Jo'ra, nechi pul ekan bu? 28 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi, aka? 24 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Barakasini bersin. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 50lik 576 41 11 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Barakasini bersin. Mana shu buqa savdo bo'lyapti. Orqalari savdo bo'lyapti. Nechi pul so'rayapsiz buni? 37 million. Ikkalasini juftigami? Mana juftiga azizlar 37 million so'rayapti mana. Mana buqalar orqa tarafidan bir ko'rib ko'rsatamiz. Mana shu ikkalasini 37 million juftiga so'rayapti. Barakasini bersin. Birdan chiqib ko'rmayapsiz. Abitdan kettinga borib chiqdi. Abidga chiqadi, abidga borib. Arda ko'rib boraman. Aha. Barakasini bersin. Mana yana bir buqamiz. Akalar, bo'ylari 1,25 plus buni ham. Boqma buqalardan. Mana orqa taraflarida. Aka, nechi pul ekan bu? 25 million. 25 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi, aka? 22. 22 bozor so'ragan. Barakasini bersin. Buqalarimiz. Doktor, yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Bemalol. Mana shu odamni bitta reklama qilamiz. Reklama qilishimiz. Aka, nechi pul ekan narxi? 30 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi, aka? 27? 27 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Barakasini bersin. Zo'r. Mana yana bir buqamiz. Bo'ylari 25 plus, 1.25 plus akalar. Aka, nechi pul ekan narxi? 29 egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? Ha, hali so'ragan yo'q bozor. Barakasini bersin. Mana birinchi olgan buqamiz 16 millionga savdo bo'ldi mana. Baraka bo'ldi. Barakasini bersin. Chu. Mana akalar Avlikol, Greenford buqalardan. Avlikol nechi pul ekan bu? 30 million egalaridan aytilyapti. Akalar, bo'ylari 1.20. Bozor nima so'radi? Bozor so'ramagan. Buni narxi qancha? 26 million so'm. Bozor so'radimi? Ha, bular ham hozir kelgan. Barakasini bersin. Akalar, mana yosh buqachalarimiz. Nechi pul ekan bu, aka? 15 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? 13 million so'm bozor so'ragan akalar. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.95 plus. Birga bormaydi, 1 metrga. Nechi pul ekan? 15 million so'mdan. Ama bular ham, mana ikkovi bir joyga donasiga 15 million so'mdan aytilyapti. Bozor nima so'radi? 11 milliondan bozor so'ragan. Barakasini bersin. Nechi puldan? Mana qorasi 13 million so'm, alasi 15 million so'm. Bular olindimi? Bozor nima so'radi mana alani kattasi? 13 million bozor so'ragan. Buni-chi? Yo'q, 12 dan 200 deb beryapti. 11 million 800 ming qorani so'ragan. Barakasini bersin. Akalar, mana Kattaqo'rg'on chorva bozorida juda ham o'zgarish katta. Mana shunday navislar qurilib, xalqimizga oson bo'lsin deb yog'ingarchiliklarda, havo issiqlarda mana bemalol o'tiradi. Havo issiqda, salqinda, yog'ingarchilikda mana quruq joylarda o'tirishadi mana. Navislar qurilyapti. O'zgarish juda ham katta mana. Hozir mana juda ham ajoyib zo'r buqalarimiz tushgan mana. Kattaqo'rg'on chorva bozoridamiz. Maşalloh mana. Qaysi? Aka, bir joyga 13 yarim. Otabek aka, nechi puldan bular? 13,5 million so'mdan kami bor. Juda ham zo'r. Bozor narxi tushibdi, ha? Aka, buni bo'ylari qanday bo'ylar? Aka, bo'yi 1.20. 220 kilo живой вес aka. 1.20 dan bo'ylari 220 ziyod живой вес. Amerikalik Sardor aka obzor qilaman. Mana Amerikadan Sardor akamiz har doim kuzatishadi bizni. Mana aka, buqalarni zo'ri. Mana. Живой весga 130, 230, 240 kilo buqalarimiz. Bo'ylari 1.20. Orqa tarafidan bitta issiq ham o'tib ketsam bo'ladimi? Mana orqa tarafda ko'rinishlari. Aka, bu ismi nima? Chorvon Media uz. Qaysi biri savdo bo'lyapti aka? Aka bunday aka gapni eshiting. 5 tasi bo'lyapti. 13dan 5tasi. 5tasi 1 2 3 4 5 mana 5tasi. 13dan 13 million so'mdan. Akalar mana shu Otabek akamizga murojaat qilaverasizlar. 90lik raqami kodlari bilan 194 31 32 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Mana bizni Amerikadan kuzatishadi, Rossiyadan, Yevropa davlatlaridan kuzatyapti. Yusuf, sen ham ko'r, Jo'rajon, ko'r, kecha kun yotuvdi, Yusufjon. Bari ko'rasan. Navisda ayting, Navisda. Navischalar bo'lyapti mana xudo xolasa. Barakasini bersin. Gutbidek, gutbidek. Boshlang, boshlang. O, biravaringdi mana. Bugun bozor arzon. Mollar pasatga berishni boshla. Mollar arzon akalar. Kattaqo'rg'on chorva bozori. Ana akalar 12 million so'mdan. Bo'ylari 1 10 biri 10 plus. Mana bunisi 1 20 mana bunisi. 13 million. Mana bular 12 million so'mdan. Bozor nima so'radi? To'rtovini bir joyda 40 million so'm so'ragan. Barakasini bersin. Kattaqo'rg'on chorva bozori. Kelar mana. Bo'ylari 1.20. Joyvisga 220 230 kilo keladi. 200 dan bosim aka. 200 da mana. Ha, 200 dan bosim. Dashti mollari bular. Qayerda moli? Chumboyni mollari aka. Chimboyni Nag'urni mollari. Qo'ratni mollari. Nechi pul deyapsiz narxlarini? 16 ga 15 deyapman, kami bor deyapman lekin. Mana bunisi 16, bunisi 15 ha. Iya, Bozor şey. nima so'radi? Ikkovini 27,5 so'rayapti. Ikkovini 27,5 million so'ragan, egalaridan berilmagan azizlar mana. Barakasini bersin. Mana xunojinlar, yosh xunojinlar qatoridamiz. Aka nechi pul ekan bu? 10 million so'm egalaridan aytilyapti. Yosh xunojinlarimiz. Juftiga nechi pul juftiga? Juftiga ikkalasi. 2 17 million so'm. Bozor nima so'radi? 8 million buni so'radi, ha? Buni-chi? Buni so'ragan yo'q. Barakasini bersin. Mana yana xunojinlarimiz. Nechi pul ekan bu? 8 million so'm egalaridan aytilyapti, akalar. Bozor nima so'radi? 6,5 million bozor so'ragan. Barakasini bersin. Qaysi mol savdo bo'lyapti? Qaysi biri shumi? Mana shu xunojincha savdo bo'lyapti, akalar. Ularni ham oling. Ya. Rasm olyapti. Nechi pul so'ralyapti shu? 6 million 300. Ha, sarig'i nechi pul so'rayapti? Ha, sariq savdo bo'lyapti, mana shu sarig'i. 8 million 300. Barakasini bersin. Buni nechi pul dedik? 6 million 300. So'rayapsiz, ha? So'rayapman. Yo'q. Berilmayapti. Bermayapti. Aka beravering aka. Narsa so'rayapti. Mana chiroyli xunojinlarimizdan. Orqalari juda ham zo'r. Savdo bo'lyapti shekilli, ha? Aka nechi pul so'rayapsiz buni? Ha, brat, nechi pul so'rayapsiz? $9 million so'm. 9 million so'm so'ralyapti. Bizani ham ayna chiroyli. 9 million so'm so'ralyapti. O'zim TikTokchiman. Akalarimiz so'rayapti mana. Sizlar Nechi pul deyapsizlar? 14 million egalaridan aytilyapti. Barakasini bersin. Nima chiqadi? Chorva Media Uz. Chorva Media Uz. Akalar, mana g'unojlar qatoridamiz akalar. Sigir bo'ladigan g'unojlar hammasi. Aka, nechi puldan? G'unojinlar, ey брат. 10 million so'mdan egalaridan aytilyapti. Kami bor. Bo'ylari 1.20 plus akalar. Bozor nima so'radi? 8,5 million so'mdan bozor so'ragan. 8 million mana buni shved so'ragan ha. Barakasini bersin, zo'r. Mana sigir bo'ladigan g'unojinlar. Mana zo'r g'unojinlarimiz. Nechi puldan narxi? 13 dan deyapti. 13 million so'mdan aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'radi? Men bu yoqqa 22 million 500 ming berdim. Ikki juftiga. 22 million 500 ming so'm mana shu akamiz savdo qilyapti, mana shu ikkala g'unojinni. Zo'r. Chorva Media Uz. Juda ham yaxshi sigir bo'ladi mana shu g'unojinchalar. Mollardan bir nima qilaringlar. Chorva Media Uz. Chorva Media Uz. Mana g'unojinlarimiz akalar. Nechi pul ekan aka buning narxi? 12 million so'm egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? 10,5 million so'm bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. 10,5 ga qo'shilsa beraverasiz. Mana yana bir g'unojinimiz. Do'stim, bu nechi pul ekan? Qanchaga? 12 ga berilmagan. 12 million so'ragan, egalaridan berilmagan. Yaxshi g'unojinlarimiz akalar. Boqilganlaridan bo'ladi. Nechi pul savdo bo'lyapti? Ikkalasi, ha? Ikkalasi bir joyga 23 million so'm savdo bo'lyapti. Zo'r g'unojinlar bor. Juda ham zo'r g'unojinlar ekan akalar. 23 millionga berilmayapti egalaridan. O'sha akalarimiz savdo qilyapti mana. Kattaqo'rg'on chorva bozori. Yana buqalar qatoriga kelib qoldik. Mana keling aka. Hamma birga olinglar, hamma aytamiz. Aka, men olayman. Bo'ylari biri 20 atrofida akalar. Aka nechi pul? Aka, 15,5 deyapmiz. 15,5 million so'mdan Biz kam bor. kami bor. Ha, kelishib beramiz. Buni ozroq qimmat aytyapsiz lekin. Ha, tushamiz aka. Kelishib tushamiz-da. Kelishtiriladi. Orqasi oling bular. Kelishtiriladi. Kelishtiriladi. Men bilan. Mana akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ha. Aka, orqani oling, orqani oling. Aka, dehqonchilikda ular sizga emas. Yo'q. Nechta? Ya, mollar. O'ntadan ziyod. Mana shu buqalar. Aka, telefon nomeri ayting. Ayting. Aka, kim telefon qilib? Ya. 94lik. 94lik 534 534 69 66. 69 66 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Ha, o'yingiz Mana akalar, boqma buqalchalarimizda, buqalarimizda. Bo'ylari 1.20 plus. Joyvizga 250 kilo atrofida keladi mana shular akalar. Narxi nechi pul ekan bularni? 2.35 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? Qancha? 32 million bozor so'ragan ikkalasini bir joyga. Barakasini bersin. Qaysi savdo bo'lyapti? Brat, buni narxi nechi pul ekan? 20 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi aka? 16 million bozor so'ragan. Barakasini bersin. Chorva Media o'z. Mana shu muqobil savdo bo'lyapti. Mana shu akalarimiz savdo qilyapti mana. Nechi pul? 14,5 million so'mga berilmayaptimi? Ozroq qo'shsa beriladi, ha? 15 ga qo'shsa beramiz. Yo, 15 bersin. Ya lekin 14 zo'r so'rabdi lekin. Barakasini bersin. Akalar, mana buqalarimiz. Nechtasi sizniki aka bu yerda? Mana uchovi, ha? Mana akalar, bo'ylari biri 30. Biri 30 plyuslari ham bor. Живой весga 380 kilolar chiqib qoladi. Necha pul deyapmiz aka bular? 27 million so'mdan egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? Taroziga ham so'radimi? 53 dan bergan. Taroziga 53 dan berilmagan. 400 kilo chiqmaydi, ha? Mana aka. Telefon nomeri qoldiramizmi? Sotilib ketsa. Akalar, shved boqamiz. Bo'ylari 1.30 akalar. Живой весga 370 kilodan oshiqroq keladi. 5 kam 50. 5 kam 4. 5 kam 4. 395 kilo ketdi mana. Endi biza tarozi emas, biza cho'tlab aytamizda. Narxi nechi pul? 25 kam. 25 million so'm kami bor egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi aka? Bozor 20 million so'ragan, egalaridan berilmagan. Taroziga qancha so'radi? Taroziga 52 ming so'mdan so'ragan. Barakasini bersin. Yana boqamiz. Nechi pul ekan buning narxi? Yaxshimisizlar? 19 million egalaridan aytilyapti. O'lingda o'zingda yaxshi. Bozor nima so'radi bozor? Bozor 16 million so'ragan, egalaridan berilmagan. 16 ga qo'shilsa berib yuboramiz, ha? 16 ga qo'shilsa berib yuboramiz. Bir alam 15,5 ber chiqarib qo'y. Akamiz molni ushlab turibdi, u mol savdo qilyapti. Bu nechi pul aka? 30 million so'm. Bozor nima so'radi? 27 million bozor so'ragan deyishyapti. Rost yolg'onligini bilmaymiz. Aka, qaysi mol savdo bo'lyapti? Mana boqamiz. Aka, nechi pul ekan? 30. Qancha? Ha, 30 million so'm egalaridan aytilyapti. Akalar, живой весga 400 kilo atrofiga kelib qoladi. Bo'ylari 1.30 plus. Aka, bozor so'radimi? Ha, bozor hali so'ramagan. Ana boqamiz kelyapti. Qandaysan? Azizlar, mana Kattaqo'rg'on chorva bozori. Juda ham katta bozor. Juda ham katta bozor. Mana shu burchakda sigir bozor bo'ladi, mana. Mana shu burchak sigir bozor bo'layapti. Mana buqalarimiz. Hozir so'rab chiqamiz narxlarini. Boqilgan buqalar. Hozir bir qator narxlari bilan tanishamiz, akalar. Akalar boqilganlarida. Ukam, necha pul deyapmiz buni? 32 million so'm kami bor egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? 29 29 ga berilmadi, ha? Qo'shsa beraveramiz. Barakasini bersin. Necha pul ekan bu? 38 million so'm akalar. Bo'ylari 1,5 atrofida. Bozor nima so'radi? Bozor so'ragan yo'q hali. Barakasini bersin. Chorva Media. Uz. Akalar, mana simental. Simental boqamiz. Bo'ylari 1,5 akalar. 1,5 plus. Mashalloh. Necha pul deyapmiz buni? Qancha? 42 million egalaridan aytilyapti. Живой весga 600 dan ziyod akalar. Bozor nima so'radi? Aka, necha pul so'rayapsizlar? Necha pul so'rayapsiz? 31 million so'm. 31 million so'm so'ralyapti. Egalarida berilmayapti. Parvozini kelishtirardi, jonim aka, parvozini. Savdo qilayotganlarni 600 ziyod keladi. Ha, kela 640 Savdo kilo keladi. qilayotganlarni tushiringda molni tushirasiz. Ha, molni egasi shuni. Mana shu akalarimiz savdo qilyapti. Ha, mana savdoni Kelib qo'ymasin, Kattaqo'rg'onda mol arzon bo'ldi. Kelsin-da. Rivojlanadi-da. Kecha vodiydan telefon qildi, Kattaqo'rg'on lokatsiyasini so'rab. Jizzaxdan telefon qildi. Kelsa qayta yaxshi bo'ladi. Kelaversin. Shunday. Kattaqo'rg'on xalqi mehmondo'st. Mana akalar. Chorva Media o'z. Akalar shved. Necha pul ekan aka buni narxi? 35 deyapti. 35 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi aka? 54 dan so'rayapti. Bozor 54 dan taroziga. Taroziga 54 dan so'rayapti. Akalar 550 kilo atrofida keladi mana shu. Barakasini bersin. Barakasini bersin aka. Mana akalar zo'r o'qamiz. Necha pul ekan? 45 million egalaridan aytilyapti. Akalar Joyvisga 600 ziyod keladi akalar. Bozor nima so'radi? Aka, yangi keldi. Hali so'ramagan bozor. Kiyikka o'xshab turibdi akalar mana. Nechi pul ekan narxi? 40 deyapmiz aka. 40 million so'm egalaridan aytilyapti. Bozor so'radimi? Bozor so'ragani yo'q. Telefon nomer 77lik. 77lik 072 072 66 96. 66 96 raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar. Barakasini bersin. Akalar mana. 22, 27 milliongacha ana shu yerda nimalar bor. Eng maydasini mana kichkinachani 19 millionga berilmayapti. Kattaqo'rg'on chorva bozorida mana shu Greenfordlar. Mana akalar, xonalarimiz. Narxlari nechi pullar ekan bularni? 32dan deyapti. 32 million so'mdan mana. Kelishtirib beramiz. Egalaridan aytilyapti. Bular narxlari nechi puldan ekan? Mana egasi. Narxlari nechi puldan ekan? Ha. Nima deysan? Hello. Nechi puldan aka narxlari? 28dan 35 gacha. 28 milliondan 35 milliongacha akalar. Kattaqo'rg'on chorva bozorida. Telefon nomer 99lik 829 84 59. 84 59. Ana shu Amerikadagi akalarimiz murojaat qiluvdi telefon qilib. Bemalol Doston aka murojaat qilaverasizlar mana. Mana akalar, sigirlar qatoridamiz akalar. Qo'llari qaysi buni? Ya talg'irdiki qaysi? Talg'irdiki ana qizil. Munojimmi? Ho'kizcha. Buni bolasi qaysi? Mana bu. Bu ham ho'kizcha. Nechinchi qorin tug'ishi bular? Uchinchi qorin tug'ishi. Suti nechta? 8 litr suti bor akalar. Unda ham 8 litr. Narxi qancha ekan endi? 22 million so'mdan akalar. Bolalari novvoscha mana. Bozor nima so'radi? 20 so'radi, 19 so'radi. 20 million qorani 19 bar talg'irni so'ragan. Bolachasi mana talg'irniki qizil mana. Mana qorani bolasi mana bu. Novvoscha akalar. Barakasini bersin. Shuni bolasimi? Novvoschami? Bolasi novvoscha akalar. Aka nechta tuqqan bu? Birinchi tug'ishi. Birinchi qoringa nechta suti bor? 5-6 litr suti bor. Narxi 24 million so'm egalaridan aytilyapti akalar. Bozor nima so'radi aka? 20 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Shu bolasimi? Egizmi? Ha, bittasi. Buni bolasi qaysi? 16 mana shu bolasi. Aka nechta suti bor buni? 8 ta sut. Nechinchi bola bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi mana shu. Mana bu Novvoscha. Mana bu sigirni bolasi. Taksi nechta tuqqan? Bu ikkinchisi. Mana bu sigir ikkinchisi. Shu katta. Qo'rqib qoldi jonivor. Mana shu sigir. Narxi nechi pul deymiz? 28 million so'mdan. Ikkalasi bir joyga 54 million. 56 million, uzr. Bozor nima so'radi? 24 million mana buni so'ragan. Taksi so'ralmagan. Telefon nomeri qo'yamizmi? Ayting. 94lik 371 371 42 15. 42 15 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Barakasini bersin. Shumi? Bolachasi 16 mana. Chiroyli. Chorva Media o'z. Oybek aka nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Nechta suti bor birinchi bolaga? 6 litr suti bor. Mana akalar zo'r. Yosh sigirlarimizdan. Oybek aka narxini ayting buni. 25 million so'm. O'tib berasiz. Bozor nima so'rayapti? Bozor 21 so'ragan. Telefon raqami. Sotilib ketsa. Yana bor o'yla, yana bor. 94lik. 94lik 916 916 0426. 0426 raqamlariga murojaat qilaverasiz Oybek akaga. Mana savdo bo'lyapti mana shu. Mana shu akalarimiz so'rayapti. 20 million so'm so'rayapti. Mana Oybek akamni mollari. Shu akalarimiz savdo qilyapti. Sigirimiz, judayam ajoyib sigir. Bolachasi nima edi bu? 16. Nechinchi tug'ishi? 3 bola. Suti nechta ekan? 15 ta. 15. 15 litr suti bor. Narxini qancha deyapmiz buni? Voy, bolalar tiqilinch bozor. Narxini qancha deyapmiz? 35 million so'm narx qo'yilyapti. Bozor qancha so'radi? 28 million bozor so'ragan. Egalaridan berilmagan. Mana shu sigir savdo bo'lyapti, akalar. Bolachasi o'kizchami? Bolasi o'kizcha ekan. Necha pul so'rayapsiz aka? 17 million so'm so'ralyapti. Nechinchi bolasi? 5 bolasi. Suti nechta? 6 litr suti bor. Mana shu sigir akalar. Necha pul savdo bo'lyapti bu? Juda ko'p sigir tushgan akalar. Mana sigirlarimiz. Kimdan sigir? O'ktam qaysi savdo bo'lyapti? Savdo bu yer. O'rtadagi 40 million beraman deyaptilar bular. Bunga 31,5 beryapti. 40 million so'm so'ragan. Buni 31 million so'm, ha? 31,5 million. 31,5 million so'm. Mana bolalari. Ha, o'tkiz bolalar. Bolalari o'kizcha barisi. Telefon nomer. 95lik 95lik 380 380 77 57. 77 57 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Ismlari O'ktam. Yem olsa deyapti. Akalar, mana shu sigir savdo bo'lyapti. Ha, Simintol. Hozir. Necha pul so'rayapti? Suhrob, necha pul so'rayapsan? 50? 52 million so'ralyapti. Bir bolasi yo'q, ha? Ha, go'shtlar siznikimi? Hozir. Bilib o'tiradi. Men senga 2 million nima bor. Baraka bo'ldi. Televizordan ham chaygan bo'ldi. 57. 57. 2. 52 mi? 52 ekan. Akalar, mani Golshteyn. Golshteyn sigirlari. Bolasi shu, ha? Bolasi o'qishchami? 16 ekan bolasi. Nechinchi tug'ishi? 2. 2 ni tuqqan. 2 ni tuqqan akalar. Bo'ylari juda ham baland. Aka, suti nechta buni? 30 litr suti bor. Narxi qancha ekan? Mana tishlari. 65 million so'm egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi aka? 53 million bozor so'ragan. Mana yerlar ostilari. Telefon nomeri qoldiramizmi? Barakasini bersin, sotilib ketsin. Bolasi 16-chi. Nechinchi bolasi aka bu? Ikkinchi bola. Nechta suti bor? 13 litr suti bor. Necha pul so'rayapsiz, buvasiz? Necha pul so'rayapsiz? Qaysi? Ha, buni so'rayaptimi? Mana shu savdo bo'lyapti ekan. Barakami, mang. Ha, yo'q demaganda. Bu nechinchi bolasi bu? Ikkalasi ham ikkinchi qorin. Bola, buni bolasi. Buni bolasi, uni 30. 16 ekan bu yer. Mana shu sigir savdo bo'lyapti akalar. Mana shu bobomiz savdo qilyapti. To'ppa to'g'ri bo'ldi. Necha pul so'rayapsiz? 24. 24 million so'm so'ralyapti. 11. Shved sigirlarimizdan akalar. Assalomu alaykum, domla, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Uni bolasi qaysi ekan? Shvedni. Mana bolasi o'kizchami? Mana bolasi. Nechinchi tug'ishi? Ikkinchi tug'ish. Nechta suti bor aka? 15 litr suti bor deyishyapti egalarida. Narxi qancha ekan narxi? 50 egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? 40 million so'm bozor so'ragan. Barakasini bersin. 52 million so'm baraka bo'ldi mana shu sigir. Semental. Akalar, mana. To'qol sigirlardan. To'qol varianti. Bolachasi g'unojinmi aka bolasi? Bolasi g'unojinchi ekan. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Suti nechta aka? 10 litr suti bor. 29 so'radi. Ha. Aka, narxi necha pul? 34 deyapman aka, 30 million qilyapti. 34 million so'm egalaridan aytilgan. 30 million so'm so'radi, ha? 30 million so'm so'ragan. Egalaridan berilmagan. Barakasini bersin. Ko'p odam. Sizniki nechi so'rayapti? Bizniki 30. Bolachasi nima? Urg'ochi, urg'ochi. Bolachasi g'unojincha ko'paysinlardan. Nechinchi bola aka? Uchinchi. Uchinchi bolasi. Nechta sut beradi aka bu? 16 ta beradi. 16 litr suti bor akalar. 16 litr. Ha, keksa. Alo. Aka, narxini aytib yuboring. Narxi 40 million kami bor. 40 million kami bor. Bozor nima so'radi aka? 30 million. 30 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Alo. Mana bolachasi. Sen boqqansan buni? Salom. Oting nima edi? Sardor. YouTube'da chiqasan, YouTube'da. Uyda kim sog'adi sigirni? Ayangmi, dadangmi? Ayam. Dadam demadi. Barakasini bersin. Uylari juda ham baland akalar. Biri 60. Bo'g'oz sigirlardan. Aka, necha oylik bo'g'oz bu? 5 oylik qorindagi bolasi 5 oylik. Nechinchi qoringa? 3-chi. 3-chi qoringa. Necha pul so'rayapsiz? 35,5 million so'm so'ralyapti mana shu sigir. Bo'g'oz sigir. Barakasini bersin. Sigir necha pul bo'ldi? 34 million so'm akalar. Bolasi 16-chami? Bolasi 16-chi mana shu sigirimiz. 34 million so'm. Barakasini bersin. Akalar, mana sutimmi buzoqchalar? Pastdan sen aytyapsan. 16-chami bular? Necha pul? 7,5 million so'm. Bunisi-chi? Bu ham 7,5. 5 million so'm. Bozor nima so'rayapti? 3 million bozor so'ragan. Buni qancha so'radi? 6 million so'ragan. Mana buni oling, zubirni. Zuburcha 3 million, 3 million so'rayapsiz. Urushtirayotgani. Ha, akalarimiz olib kelgan. Sistema buzoqchalar akalar. Necha pul so'rayapsizlar buni? 3 million so'm so'rayapti. G'unojincha. Mana shu ukalarimiz. Chorva Media Uz. Aka, o'qishga necha pul? 10 million so'm. Bu necha oylik bo'lgan bu? 3 oylik. Barakasini bersin. Mana Maydasini ayirib beradi. To'ylar qatoridamiz. Necha pul ekan narxi? Narxi necha pul? Aynan Rossiyadan banda telefon qilyapti. Sizligi zo'r reklama oluvdingizda. Ayting narxini. Nima deyapti? Narxi 17dan olaverib. 17 million so'mdan. Rossiyadan keltiradi. Yo'q. Bizdan chiqarib reklama chiqaylik. Rossiya to'ylar bor. Rossiyada musofirda yuribdi, Amerikada, Yevropada, Rossiyadagilarga qanaqa bir tilaklaringiz bormi? Ha, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ko'zga qarab chiqsin bari. Yetarli qilmasin. Ha. Aytganingiz kelsin. Sog' bo'lsinlar. Magirini oladi. Mana shu otlar bor. To'rtta bo'lmagirini necha pul so'rayapti? Sog'lig'iga, o'g'illigiga garantiya beradi. Necha pul so'rayapsiz? Hozir endi boshlayapman. Ya, boyada ber baqiryapsiz. Ayt, ayt. So'ra. 16 million so'mdan egalaridan aytilyapti. Toylarimiz. To'rtta maydonsi 16 ta. Maydaroqlarini. Hozir nima qotib qoldi? Nima edi? 12 dan bo'ldi. 12 dan bo'ldi. 12 dan. 48 pul olasan. Nasiya emas. 48 million. To'rttasi. 12 dan. Men bilmayman. Kim ayir oladi, kim ayir beradi? Mana shu akalarimiz savdo qilyapti, mana shu akalarimiz oladi. Ayir ko'rsatinglar, bo'lmasa qo'shib oladi. Mana shu akamiz. Yo'q. Yo'q, bu odam savdoni bitira olaylik. Nima deydi? 12dan. Toy nechi pul ekan? 14 million so'm. Bozor nima so'radi? 10,5 million bozor so'radi. Barakasini bersin. Ot kerakmi? Qanaqa ot olasan? Baytalcha olaman degandim, zaxt ot ekan. Bu baytal emas-ku bu. Ha, narkisi baytal ha. Vaqt ot bo'lmaydimi senga? Qayerda otini olasan? O'sha ot zaxt otni olaman. Молодец. Chorva Media o'zga Ha, yer yo'q. Ikkita. Yaxshi toyimiz. Nechi pul ekan narxi? 18 milliondan. Bozor nima so'radi? 16,5 million bozor so'ragan. Ot bozordamiz. Nechi pul ekan bu? 15 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi aka? 12 so'radi. 12 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. 12 ga qo'shilsa beraveramiz, a? Barakasini bersin. Yana bir toyimiz. Aka, nechi pul deyapmiz buni? 16 million so'm. Bozor nima so'radi? 11,5 million bozor so'ragan. Barakasini bersin. Mana ona bolalar. Bu ona bola nechi pul ekan? 28 million. 28 million so'm. Bozor nima so'radi bozor? Bozor 21,5 million. 21,5 million bozor so'ragan. O'zini ham olib, Qayerda oti bu? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on. Telefon nomer 93. 93lik Qara kimdan ekan? 335 335 72 50. 72 50 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Yana toyimiz. Toy nechi pul ekan? 18 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? 14,5 million bozor so'ragan. Bu necha yosh bo'lgan bu? 1,5 yosh. 1,5 yosh. Toy. Barakasini bersin. Kattaqo'rg'on ot bozoridamiz. Aka, nechi pul to'ylar? So'rayapti-ku. Ha, bu narxini so'rayapti ekan. Mana bu to'yni so'rayapti. Nechi pul so'rayapsiz bu? 10 million 500 ming. 10 million 500 ming so'm mana shu to'yimizni so'rayapti mana shu bobomiz. Bitta kelinning kuyi qara kimga sanab beradi. Aka, ona bolalar nechi pul ekan? 25 million so'm egalaridan aytilyapti. Chorva Media o'zi. Aka, bozor qancha so'rayapti? Mana shu to'y savdo bo'lyapti. Biz bir qo'yamiz-ku. Nechi pul so'rayapti? Nechi pul so'rayapsizlar? 11,5 million. 11,5 million so'm so'ralyapti. Barakasini bersin. Ha, bu yerda yosh bular qilib bular. Buni bular qo'yganki. Aka, sigir nechi pul bo'ldi? 17 million 300 ming so'm. Barakasini bersin. Bolasi Navozcha. Nechi puldan? 53 dan. Taroziga. Qancha bo'ldi? 53 dan taroziga. Barakasini bersin. Sigir nechi pul bo'ldi? Sigir 200 kam uni olsa. 5 million 800 ming so'm akalar, mana shu sigir. Zo'r. Nechi pul bo'ldi? 9 million 400 ming so'm. Rosa charchab qolibdi lekin. Aka, buzoqcha nechi pul bo'ldi? 3,5. 3,5 million so'm mana shu buzoqcha. Nechi pul bo'ldi o'kiz? 56 dan taroziga. 56 ming so'mdan. Taroziga. Chorva Media o'z. Nechi pul bo'ldi? 15,5 million so'm. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi qo'y? 2 million 300 ming so'm. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi bu? 10 million so'm. Barakasini bersin. Nechi puldan bo'ldi? 60 ming so'mdan taroziga akalar. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi Greenford? 28,5 million so'm. Barakasini bersin, zo'r. Qo'ylarimiz bilan kelyapti bozorga. Nechi pul bo'ldi qo'zi? 1 million 800 ming so'm. Bular nechi pul bo'ldi? 1 million 300 ming so'mdan. 1 million 300 ming so'mdan akalar. Qo'zilar nechi puldan bo'ldi qo'zilar? 800 mingga 900 ming, barakasini bersin. Akalar, qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi? 62 mingdan tortib oldim. 62 ming so'mdan taroziga. Barakasini bersin. Qo'ylar nechi puldan bo'ldi aka? 3 million 600 ming so'mdan. Bu-chi? 3 million. 3 million so'm akalar. 3 million 600 ming so'mdan qo'chqorlar. Ona bolalar nechi puldan bo'ldi? Ona bola emas, yakka. Yakka, qo'zilar nechi pul? 16 dan bo'ldi. 1 million 600 ming so'mdan. Nechi puldan bo'ldi qo'ylar aka? Nechi pul bo'pti bu? Aka, nechi pulga oldingiz buni? 19 million. 19 million so'mga oldim. Greenford. Qo'y nechi pul bo'ldi aka? 31 3 million 100. Echki nechi pul bo'ldi ona bola? 1 million 400 ming so'm. Buni Anglisda oling, Anglis. Nechi puldan bo'ldi bular? 32 bo'ldi aka. 3 million 200 dan. Angus nechi pul bo'ldi aka? 28,5 million so'm. Barakasini bersin. Videoz. Akalar, bu bo'ylari 1.20. Nechi pul ekan narxi? 22 deyapti, 19,5. 22 million. Ikkalasini 36,5 million so'm so'ragan. Barakasini bersin. Baxt mang. Yo'q, hayır, yo'q. Mana akamizni mollari. Bo'ylari aka biri 15 dan biri 22 gacha. Ha shunday aka. Biri 15, biri 18, biri 20. Mana. Narxlari qanday aka bularni? Aka, bular 15 dan deyapmiz, kelishtiramiz. 15 dan Kami bor aka. kami bor. Kami bor. Yo'lida qilib beramiz aka. Chiroyli narxlarda qilib beradi mana shu akamiz, mana shu bolarni. Xayri bor aka. Juda chiroyli. Telefon nomeri ayting, telefon nomer. 93lik. 93lik. 883 883 41 11. 41 11 raqamlariga murojaat qilaverasiz. Barakasini bersin. Mana shu to'yimiz olingan 10,5 million so'mga. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin.